Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, yaxshimisizlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Xudo xohlasa, bugun 23 noyabr 2025-yil, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tuman mashin bozorindamiz. Xudo xohlasa, sizlarga qo'ldan kelgancha zo'r zo'r mashinalarni, arzon arzon mashinalarni chiqarib berishda harakat etamiz. Videolarimizga layklar bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar, kanalimizga yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Musofirda yurgan yurtdoshlarimiz uchun Rossiya, Qozog'iston girdi-chiqdi xizmatlarimiz bor. Shopirlarimiz 5-6 yillik tajribaga ega, komfort mashinalar bemalol yuqoridagi telefon nomerlariga murojaat etasizlar. Sizlarni ishonchli, chiroylatib, dam olib, ajoyib etib olib borib olib keladilar граница. Musofirda yurgan yurtdoshlarimiz uchun shu kanalni oldindan aytib xabarlashsangizlar, chiroylatib, yana ham arzon narxlarda kelishtirib olib borib olib keladilar. Bemalol murojaat etaverasizlar, ishonchli komfort mashinalar. Xudo xohlasa, videolarimizga layklar bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar. Mashin bozorimizni boshladik. Sizlarga chiroyli, zo'r zo'r, arzon arzon mashinalarni savdolashib, chiroyli narxlarda aytib berishga harakat etamiz. Ketdik, kelasa boshladik. Cobalt 2025 mi? Necha? 22 Midnight ku. Ha, o'zingiz Midnight aytdinglarmi? 22 bo'sh balonlar qo'yilgan. Midnight aytibdilar. Ha. Тонировка разрешение bormi? Qachon ading? Bir yil bor. Bir yili bor. Toza olindimi hali? 50 ming kilometr yurib turibdi. Avtomat коробка. Polikka tashalgan ekan. Qop-qora цвет da. Disklar ham bo'yalgan ekan. Объезд mo'jizalari bor. 4-поколение metan gazlar bilan bor ekan. Краска sini chiqmadi endi. Aniq-ku, пятно setno yo'q-ku. Yo'q, hech yerda краска. Narxi necha so'm deymiz endi 22? Narxi 145 bo'lsa beramiz. 22 sal qimmatroq-ku, og'a. Расход ishlangandan Midnight etib. Endi baribir ham sal qimmatroqdan yili yili bor-ku hozir. Kelaversin, ustidan gaplashamiz. Bir 35 lira do'llashib boram. Hang? Yo'q. 35 dan sal oshsak 1 2 3. 40 dan Eng? teparoqda. 40 dan teparoqda 40 ni o'zini bitirib kelasan. Наличие pul bo'lsa. Kelsin, qani, gaplashamiz ustidan. Telefon nomer? 94lik 149 00 45. Variantlardan yetar yetmasına bir ay yarim qarashib Hamma beramiz. Variant bor, hozir. Tamam. Telefon etaverasizlar. Toyota Prado 2000 nechanchi yil? 2006 yil. Bo'sh balonlar o'rtacha holatda. Mashinamiz nechan yurgan? 275 ming. 275 ming yurgan. Salon holatlari, чехол lar qo'yilgan. Bo'sh joyga qo'yilgan, poliklari bor, hamma joylari bor. Metan gazmi? Aa, Metanda. Mashinamiz oq bo'lgan, qoraga o'tgan, qoraga bo'yalgan. ДТП STP bo'lmagan-ku, удар yo'q-ku. Qoraga bo'yalgan to'ya chiqish uchun. To'ya chiqib turibdi. Aa, Pul topib turibdi. aa. Ajoyib. Klientlari bilan beramiz ekan. Pul topib turibdi, to'g'ri to'ya chiqib ketaverasizlar. Narxi necha so'm deymiz endi buni? 17 ming aytamiz, ustida kelishamiz. 17 ming. 2006 da deysiz. Sal qimmatroq 17 mingga. Ustida kelishamiz. 15 ta atrofi bitib borami? Ustida kelishaveramiz narsa. Ustunda pulni Ha. ustunda kelishamiz. 15 ta do'llashib borami? Sal Biz ziyodroq. savdolashgan Aa, bo'lsa yaxshi. Sal ziyodroq. Sal ziyodroq. Aa. Endi 15 ta нормальный so'radim-da men ham. Yo'q, 15 ta sal o'taylik. Sal o'tamizmi? Tamam. Telefonda ustunda kelishamiz. Mashina. Tamam. Dubai Telefon Dubai. nomer? 88 348 88 08. Telefon aytaverasizlar. Variantlardan yetar yetmasına bir ay yarim ay qarashib Duramiz. bilamiz. Duramiz. Duramiz. Tamam. Avtokredit ham ketaveradi, o'zingiz aloqa qo'yib chiqarib Tamam. bo'ladi u. Tamam. Telefon aytib kelishib olaverishingiz mumkin. Spark 2020 dedingizmi? 2020 yil. Saka disklar qo'yilgan, archa bo'sh balonlar qo'yilgan, toza holatda avtomat коробка Sparkimiz. Qaranglar, avtomat коробка qilib yurganlarga yuborib qo'yinglar, 120 ming o'zini halol yurgani. Metan gazlari bilan tayyor. Metan gaz ham o'zlari bor. ABS ajoyib etib, mana metanlari bilan. Краска sini chiqmi og'a? Краски родной desak ham bo'ladi. Родной. Пятно setmi? Bir qarish endi bo'lib ketdi. Ha, пятно. Bir qarish endi. Yo, yuzunda. Tamam. Narxi necha so'm deymiz, og'a? 100 million. 100 million. Teksa beramiz. Kelishik. Xayridan yana ham qaytib beramiz. 890 aytik ha. 90 to'g'ri kelmaydi. Eng? Yo'q, Egasina 95 ga tushadi-da bu nomer og'ani bilan. To'g'ri kelmaydi beradi. 90 bo'lsin. Chiroyli narx bo'ldi lekin o'zi. Chiroyli narx 90. Наличие pul. 90 ham bo'lmaydi lekin. Qo'shadi. Lamma lamma yo'q. Qo'shadi, ustida gaplashamiz. 90 dan 1 2 qo'shamiz yaxshi, ko'p emas. Agar oladigan odam bo'lsa Tamam. Telefon nomeri og'a? 90lik 703 43 43. Variantlardan yetar yetmasina bir ay yarim qarashib bilamizmi? Mashin bo'lsa Kredit ham bo'ladi, mashin bo'lsa ham bo'ladi. Kredit ham ketaveradi. Ang? Ketaveradi. Tamam. Telefon aytaverasizlar, avtomat Spark qilib bilganlar uchun zo'rimdan avtomat Spark sizlar yine. Spark sizlar 2023 mi? 20. 20 eding. 2020 bo'sh balonlar qo'yilgan. Mashinamiz dim свежий ekan, dim shiqqa ekan, to'g'risi. Baqla, qaranglar. Mazza bo'lib turibdi lekin mashinamiz. Mexanika variant bo'ladi. Mashinamiz necha, 60 ming dedingizmi? 60 ming, 60 ming, 65 ming yurib turibdi. Poliklar tashalgan. Mashinamiz benzinda alang. Benzinda, metan ham qo'yilmagan. Lekin mashin dim zo'r bo'lib turibdi ekan. Obezam o'zlari boyni. Eng? Tonirovkasi kam esang. Boshqa o'zi hamma o'zlari bor. Mana tayyor bo'sh balonlar, benzinda 65 ming yurgan mashinamiz. Kraskina keladigan bo'lsak, родной, eng? Родной. Hech endi пятно setno yo'q. Narxi necha so'm deymiz, ha? Narxi 95 ming so'm. 95. Kelishamizmi? Kelishamiz. 890 aytamiz, ha. Ustida so'rashamiz. Shitir pul 90. So'rashamiz. Ko'p so'ramadim, nima uchun desam, mashina zo'r ekan. Ajoyib, cho'qa svetda, hamma o'zlari bor. So'rashamiz ustida, kelaversin. Telefon nomer? 94lik 429 43 43. Variantlardan yetar yetmasini qarashib turamizmi? Barter yetar yetmas. Kredit bo'laveradi. Оформление генеральный berib beramiz, kang. Ko'p odam генеральный so'raydi-da. Yaxshi odam bo'lsa beramiz. Tamam, Ko'p yaxshi emas odam. lekin, ko'p emas. Tamam. Iloji boricha оформление endi to'g'irlashib bilsangizda ega bilan генеральный ham beradi. Bemalol telefon aytaverasizlar. Cobalt sizlere. Cobaltni mexanikasi 2023 da tamom bo'lgan edi. 23 edi, so'ngini ko'rib edim. 2024 ekan. Чисто 2024. Bo'sh balonlar qo'yilgan. Texpasport ham 24. Mashinamiz 7498 km yurib turibdi. Mexanika variant bo'ladi. Hech narsa yurmagan hali mashinamiz. 7400 degan hech narsa emas. Polikka tashalgan. Mashinamizga keladigan bo'lsak, shkalan to'lib turibdi. 4-поколение metan gazda ABS hamma o'zlari bor. Klapan ham ochilmagan, deyilmagan hali, kulish deyilmagan mashina. Qarangmi? Ajoyib. Чехол, чехол dan podarka Чехол. beramiz, paket. Чехол ham qo'yib berasiz. Qo'yib beramiz ana. Ajoyib, gap yo'q. Kraskasidan chiqmi og'a? 100% garantiya, tekshirib olaversin. 100% пятно setni hech narsa yo'q. Narxi necha so'm deysiz buni? 155 bo'lsa beramiz. Bitadi hamma 60 70 ga foydasi yo'q. 55 bo'lsa olaversinlar. Qimmatroq og'a. 55 ga qimmat emas. Yo'q-ku. Avtomat alsak bo'lmaymi 55 ga? Endi buni topolmaydilar. Endi mana bunday bo'lmaydi. Mexanika Xo'p, og'a. yaxshi, sendan kelsa aytamiz, yine kelishamiz. Eng? Havo. 45. Yo'q, edim o'ldirdim. Eng? Yo'q. 50 ga tushadi egasini shu bilan. O'ldirding demasin. 55. Nalish pul. 55 dan kelishib beramiz. Tagiz 50 ga to'g'irlashib bilamizmi yaxshi? Nalish pul. 55 dan. Qatavermang og'a. Kelaversinlar, ustida so'rashamiz. Telefon nomer. 99 053 86 19. Telefon aytaverasizlar yana. Cobalt sizlere tayyorından 2022 yil. Bo'sh balonlar, ercha balonlar qo'yilgan. Tonirovka разрешение si 1 oy dedingiz, 1 oy bor. 26821 km yurib turibdi. Avtomat korobka, чехол lar qo'yilgan, poliklari bor. Avtomat korobka bo'ladi. Mashinamiz zo'r состояние da turibdi. Ajoyib. Tonirovkani sal vaqti oz qolibdi. Obezlari bor. Benzindami hali og'a? Oho. Benzinda kraskasidan chiqmadi. Пятно setno yo'q-ku, hech yerinde. Lamma lamma emas-ku. Narxi necha so'm deysiz endi? 135 dan kelishamiz. 135 dan kelishamiz. Kelishib beramiz. Hop. Sen подписчик laring kelsa, ya 7 poliklar ham qo'yib beraman qo'shib. Toza poliklarni ham tashlab beramiz, ang? Tashlab beramiz. Tamam. Buni kelishi kelasa? Kelishamiz. Bitadon yerini ayting, ha? Kelaversin. Bitadon yerini. Qiyomat emas-ku, yerda yurgan odam. Ang? Kelishtirib beramiz. 8 25. Ang? Kelsinlar, kelishib beramiz. 125 ta atrof bitib boram. 25 30 oralig'ida bitiramiz, xudo xohlasa. Bitadi, ang? Havo. 25 dan sal oshamiz, 25 larga to'g'ri kelmaydi. Sal oshsak beradi ekan. Telefon nomeri? 99 bilan Aha. 053 86 19. Variantlardan yetar yetmasini qarashib bilamizmi? Ozroq qarashamiz, kelaversin. Tamam. Kvartira beraveramiz. Telefon aytaverasizlar. Bugun sizlarga Cobaltdan göstermoqchi edi. Mexanika variant 2021 yil tayyor mashin. Bo'sh balonlarimiz qo'yilgan. Mashin bugun только shu Cobalt tushdi o'xshaydi bozorga. 130 ming yurgan. Обогрев сиденье lar ham bor. Mexanika variant bo'ladi. Сиденье gizradonlar ham ishlab turibdi. Poliklar tashalgan. Mashinamiz zo'r состояние da. Mexanika variant bo'ladi 2021. Metanlari bor, ABSlari bor. Hammasi bor, tayyor. Klapan tuzildimi? Hava birdan. Bir marta klapan tuzilgan. Kraskasini chiqindi buni. Kraskasi kirelinde bor arkadan. Arka kireldami? Boshqa yerda yo'q-ku unda. Yo'q. Страшный emas chiqa? Страшный emas. Ozgina пятно si bor deydi. Narxini necha so'm deymiz endi buni? 125 million aytaman, kelishib beraman. Kelishik? Kelishamiz? 115. Yo'q. 20 dan sal o'ssalar beraman. Yo'q, 20 dan pastda so'raymiz. Yo'q. Bitsin. 20 dan sal Eng so'nggi varianti yaxshi 20. Nechi pul? 20 dan o'ssalar beraman. 20 ni o'zi bo'lsin. Nechi pul? Ko'ramiz ustida. Naqd pul olsa. Naqd pul bo'lsa ketdi. Ama Beramiz. Ko'ramiz. Tamom. Telefon nomer? 95 707 29 39. Telefon aytaverasizlar. Egalardan mashina. Matiz so'rab bilganlar uchun Matiz 2010-yil 5 bo'sh balonlar qo'yilgan. Mashinamiz zo'r turibdi lekin. Чехол lari bor. Poliklari tashalgan. Mashinamiz 107 ming kilometr yurgan. Mexanika. O'zini halol yurganim 107. Kapotni ochib berikka 107 ming. Metallari bor. Tayyor. Metal shu yo'l qo'yilgan metal. Shu yil qo'yildimi? Ajoyib, gap yo'q. Краска sini chiqmini? Zanglar ishlangan bo'lgan. Bo'lgan zangku. Удар yo'q. Treyler zang ishlangan. Narxi necha so'm deymiz? 2010-yil Matiz. 40 so'm aytamiz, kelishamiz. Tayyorindan 40 so'm. Kelishik. Kelishamiz. 38. Ay, yo'q. 32. So'nggi baho 35 ga bitami? Nalish pul bo'lsa. Kelaversinlar, o'yinni aytamiz. So'rlashamiz. Kelaversinlar. Ustunda. Ha, ustunda. Telefon nomer? 97 348 51 18. Telefon aytaverasizlar egalardan. Cobalt 2025-yil bo'sh balonlar qo'yilgan style variant. Mashinamiz 4700 km turibdi ekan, avtomat коробка, чехол lar qo'yilgan, polikka tashalgan. Yep yo'q. Metan propan 4-поколение propan. Qimmatimdan ABS'lari bor. Propan uzilmadi qarang, ochilmadi tikka 5000 ga. 4 eshik torpeda шумки, bagajlar ham шумки, краска sini chiqadi bunaqa? Родной, 100%. Garajda turgan. Ajoyib, gap yo'q. Narxi necha so'm deymiz? Qimmat. Style ku bor. Midnightni bahosini aytib berdingiz. Bo'sh balonlar bor, шумки si bor, to'shalgan ichi. Yaxshi, kelishik ha. U kelishamiz, xudo xohlasa. 145. Ustunda kelishamiz. 145. Endi san Nalish pul. Ang, bitami? to'g'risini aytaymi, buni Ha. 158 ham so'rabdi. Ava. Bermay ko'pman. Qo'ysan, baba. 50 bitami? Nalish pul. 58 dami endi? 58 naqd pul so'rabdi. Qo'ysan, baba. Odam bilan so'rabdilar. Salasta berajak shunda. Ava, xudo xohlasa. Telefon nomer? 97 359 94 02. Variantlardan yetar yetmasini qarashib bilamiz 1 oy, 2 oy. Bir oy Eng. qarashib turamiz. 1 oy, eng. Ava. Ko'p emas. Avtokredit ham ketaveradi. Ketaveradi. Iloji boricha naqd. Telefon aytaverasizlar. Egalardan mashinalar. Matiz qancha yil ekan baba? 2012-yil. Bo'sh balonlar qo'yilgan o'rtacha holatda best qo'yangmi? Best. Best konditsioner ang. Чехол lari bor, poliklari bor. Anchani yurib turibdi bu mashina. 104 ming o'zini halol yurgani og'a. Metan, propan, benzin. Ochib bering. Benzinda. Benzinda. Metan ham qo'yilmadi hali. Motor remontlandimi? Yo'q. Motor ham remontlanmadi hali. Ajoyib. Краска sini chiqmi ha? Ishlanmaydi, zangi. Zengi bor ishlanmagan. Shunda родной mi? Ya pet bir 10-15% bormi? Yo'q. Umuman краска demadi, rang bo'lgan zenglari endi chiqayotir, endi ishlatish kerak. Necha so'm deysiz buni ha? 32 aytib turibdi, kelishib beramiz. 32. Kelishamiz. Kelishamiz. 27 atroflari bitib borami og'a? Kelaversinlar, ustunda. Narish pul bo'lsa. Ko'p so'ramadim-da, endi metan ham qo'ydirgani bilan shu 32 ga borib qoladi-da. Kelaversinlar, kelishamiz ustunda. Tamom. Telefon nomeri og'a? 99 bilan 098 68 61. Telefon aytaverasizlar, egalardan mashinalar. Xudo xolasa egalardan tushirib turibmiz bugun mashinalarni. Cobalt Midnight sizlarga tayyorindan, zo'ridan bo'sh o'zini balonlarida turibdi ekan hali. Bo'sh balon dejakman, o'zini balonlarida turibdi. Metan, propan, benzin. Metan. Metanlari bor. Mashinamiz 17358 km yurib turibdi ekan. Avtomat коробка, polikka tashalgan, чехол i yo'q-ku bunaqa? Yo'q, чехол yo'q. Чехол qo'yib bering yaxshi. Bak чехол götünden qo'yib olaveradi. Ha, o'zi qo'yib olaverading. Tamom. Чехол i bor ekan o'zini. Краска sini chiqmini? Родной. Nechganda degan chaqa chuqa yerlar yo'q-ku. Metallari bor. Bir bo'sh balon qo'yib berish kerak ekan. Qop qora цвет idan Midnight. Тонировка dan urib haydab beraverish kerak. Narxi necha so'm deymiz buni? Ha? Barakagan kelishamiz. 165? 165. Kelishik ha? Kelishamiz, kelishamiz. Bo'laversalar Rasulbek 165 kelishamiz. 155. Na ish bu? Yo'q, Shitir pul. Yo'q. Na? Eng? Kelishaveraylik shuni. Законный naqd pul bo'ladi. Telefon olaversalar kelishamiz. Ular yerlari bitsin. Selasda bitami? Telefon nomer 95lik 95 bilan 745 745 5606. 5606 telefon aytaverasizlar. Tayyordan o'zimni qo'ng'ishimniki Egiladan mashin. Bugun Egiladan tushirib turibman. Tamom. Spark sizlere zo'r цвет idan, ajoyib цвет idan 2012 yil tayyor mashin, bo'sh balonlar o'rtacha holatda. Тонировка разрешение si bormi buni? 8 oyi bor. Чехол lar qo'yilgan, полик lari bor, rullar qo'yilgan, monitorlar, потолок lar ham ishlangan ekan. Monitorlari bor. Ajoyib, gap yo'q mashina. Mashinamiz 293 ming yurib turibdi yana. Borlar ham qo'yilgan, tayyor mashina. Tayyorini izlab yurganlar uchun gap yo'q. Obezanmalari bor. Metallari bor, tayyor. Краска sini chiq buni. Mayda chuyda. Удар yo'q, осуждить bo'lgan. Abdulhamid. Motor Abdulhamid. Yozilib turibdi Abdulhamid. Avtorlar ham hamma o'zlari yozib turibdi ekan. Ajoyib, pisandli mashina egalardan. Narxi necha so'm deymiz? 65 aytamiz, kelishamiz. 65. 2012. Sal qimmatroq bo'ldi. Kelishamiz. 850 lar atrofi bitami? Yo'q, 50 ham bitmaydi. Наличный pul. Sal oshsak 50 dan. Ko'ramiz, telefon aytaversinlar. 55 atroflari bitib boram, наличный pul. 58 bo'lsa beramiz. Naqd. Bitta don yer 58. Qatmayik 55 ga bitirib kelasan uni. Наличный pul 55 ga. Azob bermang og'a. Yo'q ey, bitsin endi shuni yoqqa. Ustida наличный pul bilan borib, olsinlar, xayrni ko'rib, bezatib minsinlar. 58 dan qaytaman. Bitta don yerimi? Bitta don yer. Tamom. Telefon nomer? 99 bilan 963 0045. Yetar yetmasına bir azroq qarashib bilamizmi bir Ko'ramiz. 15-20 kun, bir oy deydi. Aytaversinlar. Ustunda so'rlashamiz deydi. Telefon aytaveringmi? Egadan chiroyli narxlarda mashinalar xudo xohlasa. Cobalt 2025 style variant ekan. Bu Midnight'ni tushirib edim hozir. O'zini balonlarida turibdi. Style. Mashinamiz 3618 km yurib turibdi. Avtomat коробка. Hech narsa qo'yilmagan. Zavoddan chiqqan bo'lsa shundayligincha turibdi. Paket hali. Men bozorga Cobaltlar ko'p tushdi. Объезд lari bor. Benzinda qarang. Metan ham qo'ymadingiz. Краска sinchik ha? Родной qayli deymaydi-ku. Narxi necha so'm deymiz? 163. Voy voy. Qimmat aytdingiz-ku. Men aytdi, pulni aytdingiz-ku. Kelishamiz. Hang? Qimmat oldi. 55. Kelishamiz telefon aytaversinlar. Наличный pul. Bitami shuni? Kelishamiz telefon aytaversinlar. Telefon nomer? 99 973 61 61. Telefon aytaverasizlar yani. Egalardan mashina. Spark qancha yil ekan bu? 2017 yil. Bo'sh balonlar qo'yilgan, saka disk avtomatmi ya? Yo 3-pozitsiyami? Avtomatmi? Avtomat. Avtomat коробка. Qancha yurib turibdi og'a? Ochib bering. 100 ming yurib turibdi ekan. Benzinda. Benzinda eng? Metan qo'yilmadi. Yo'q. Tamam. Korek yol hammasi tashlangan benzinda. Motor ochildimi? ABS hammasi bor. Ochilmadi. Краска sini chek. Краска si kapotni ustida ovozini yerim. Kapotni ustida. Boshqa yeri родной. Qolgan yeri родной. Yerinde. Yerinde bor. Shunda ozgina bor. Ozgina bor. Ko'p emas-ku. Yo'q. Tamam. Narxi necha so'm deymiz? 95 million kelishiladi. Metani bormi? Benzin. Benzinda 95. Sal qimmatroq oldi 17 ga. 20 ni tushirdim hozir uyda 105 million so'm debdi. Ha. Sal kelishtirik. Kelishamiz. Shitir 85 atroflari bitami? Yo'q. Наличный pul. Yo'q. Sal ochsak 1-2. Bo'lam? Yo'q. 890 ni o'zini bitami yaxshi? Bitadi. Tamam. Telefon nomer? 93 772 30 00. Telefon aytaverasizlar. Spark avtomatidan zo'ridan. Nexia 1lardan ko'rsatamiz. Xudo xohlasa Nexia 1, Nexia 2. Nexia 1imiz 2006 yil родной dedi. Bo'sh balonlar qo'yilgan. Zanglari endi ozgina ishlab berish kerak. Lyuks. Без konditsioner, ajoyib чехол lar qo'yilgan, полик lari tashalgan. Mashinamiz 177 ming o'zini halol yurgani. Sonusmidi? Hava sos. Sonus turan bilavering, ajoyib. Eng Bundan qiziq yeri bu motor ochilgan emas, yuz. Motor ochilma. Yo'q. Ajoyib, motor ochilma. Toza akkumulyatorlar qo'yilgan. Lonjeronlar законный turibdi butunini. Gap yo'q. Narxini chiqim deymiz buni. Bu narxini 38 dan kelishib beriladi. 38 dan kelishamiz. Ava. Nima qo'shib beramiz buni? Qo'shaman, nima narsa bor? Endi benzinda ekan-ku. Ava, Propan qo'yib beramiz. qo'yib beramiz kanaldan kelsa. Propan qo'yib beramiz. Qo'yib beramiz. Ajoyib. 38 dan kelishamiz. Sal kelishamizdan propan ham qo'yib beramiz. 35 ga bitami? Propan bilan. Kelaversizlar. Ustunda. Ustunda xudo xohlasa kelishamiz. Og'amniki o'zimni og'amniki bu mashinalar. Bergi Nexia 2miz qancha yil edi? 12? 2012 yil edi. Bo'sh balonlar qo'yilgan. Bu lyuks konditsioner bo'lishi kerak. Lyuks konditsionerni. Ajoyib. Mashinamiz 333 ming yurib turibdi yana mashinamiz. Chuqur poli ekan mo'jizalari bor. Donus Sonus nima edi bu? Sonus. Sonus lyuks konditsioner. Yine BAM Sonus gibrid lyuks konditsioner akkumulyatorlari toza qo'yilgan, lonjeronlari законный, metallari bilan. Eksport. Ava. Eksport variant yani eksport variant zo'r, ajoyib. Kraskisi Kraskisi bor. 15 30% endi bor. ha, 30% endi. Tamam. Narxi necha so'm deymiz buni? Bu narxini 48 dan kelishib beriladi. И договор olsam bo'ladi. Договор ham beramizmi? Договор ham beramiz. 25 million pulni eldidan bersalar, qolgan 25 millionni 5 oyga bo'lib bersalar bo'ladi. O'zingizda. O'zlaringizda. Bank sanki hech kim Bank aralashmaydi. 25 million so'm bilan minadi, Ava. qolganini 5 oyda beradi. Qolganini 5 oyda beradi. Ajoyib. Gap yo'q lekin договор mashina qarab bilganlar uchun zo'rimdan yana Nexia 2. Telefon nomerlar. 91lik 266 06 86. Tamam. Telefon aytaverasizlar. Barter ham ketaveradi-ku. Matizlari bo'lsa, Matiz bo'lsa bo'ldi. tamam. Telefon aytib, kelishib olaverasizlar. O'zimni og'amniki. Cobalt. Qora-ku bang. Qop qorasidan. Style-ku. MCM mi? Oo. MCM Style Cobalt 65 km yurib turibdi. Yana. 2026 olib keldim bag'a. 2026 monitorlari avtomat korobki, tablolar o'zgargan. MCM so'nggi modelda. MCM Style da. Midnight emas Style. Midnight unchalik to'g'risi, men o'zim ham aytmaydi kudan. Yine MCM obezlarida ham o'zgarishlari bor, miyalarida o'zgarish. Ajoyib. Nomer oldingizmi hali? Yo shotda turibmi? Shotda turibdi halang. 3-4 kun bo'ldi olib chiqqanimizga. 3-4 kun bo'ldi. Qop qora svetimdan zo'r og'a. Narxi necha so'm deymiz buni? 70 aytamiz. 170. Avo. Kelishik. Kelishamiz. O'zini pulini olib o'taymi? Yo'q, ya o'zim. Ey? Endi uni birinchi nomeridan olib o'zini oldini o'tiraman deyinchallam bo'lib ketadi-da. To'l. Yo'q. Ey? Kelishamiz, telefon uraversinlar. 68 bitamiz. Amal ko'ramiz. Xabarlashsinlar. Tamam. Kelishtiramiz. Telefon nomer? 94lik 147 84 84. Telefon aytaverasizlar. Yetar yetmasini qarashib bilamizmi? Bir oy. Bilamiz, bilamiz. Tamam. Telefon aytaverasizlar. Egalardan MCM toza chiqqan Cobalt sizlar. Captiva 4 ni o'zimi bu yo 3 4 atilganmi? 3 4 atilgan. Qancha yil bu og'a? Mexanika 12. 2012 yil. Bo'sh balonlar o'rtacha holatda saka disklar redline bo'lgan ekan. Metan propan og'a. Propan bor. Propanda. Heh. Mashinamiz propandan. Qancha yurib turibdi? 126. Kan keltiraman kan. 126 ming yurgan ekan. Eh. Mexanika variant bo'ladi. Lyuklari bor. Eh. To'rtsam ishlab turibdi. Video registratorlari bor. Mashin motor remontlandimi og'a? Yo'q. Remontlanmadi. Emir родной. Kraskisi elde bufer bilan farlar qo'yilgan, 4 bo'lgan. Metallari bor. Narxi necha so'm deymiz buni og'a? 200. Qimmat aytib berdingiz og'a. Yo'q, yaxshi, endi To'rtsam tortadi. ya to'g'ridan слишком qimmat aytdingiz. Bittadan yerini ayting qanaqa? So'ramas dedi bo'ldik-da. 180. 180. 150 atrofi bitmaymi og'a? Yo'q, anani qimmatroq bo'lib turibdi-da. 2012 yil og'a. Siz 200 degan 180 deganingizda 2017 18 ni beradi og'a. Yo'q, endi to'g'ri. Endi bozorni og'a biza o'rganib chiqamiz-da. Shuni hisobina 150 160 atrofi bitib boram, bundan nechi pul bo'ladi bo'lmasa og'a? Ustunda. Kelib ko'ramiz ko'p. Ustunda savdolashamiz, eng. Telefon nomeringiz og'a? 91lik 256 67 97. Telefon aytaverasizlar, egalardan Captiva sizlarga. Cobalt yana ham egalardan ko'rsatib tashiyman sizlarga. Style variantda o'zini balonlarida xudo xolasa bugun tolga Cobalt tushiradigan kunim o'xshaydi. 64 km 3 kunlik mashinada 20 25 bo'lib keldik, ang, ya 26 bo'lib keldim. 25 ang. Avtomat korobka bo'ladi 25. Endi ko'pisi 26 gap turibdi, shuni aytaman da og'a. 25 sizlarga. Bizdan o'zlari bor 3 kunlik. 3 kunlik mashin. Tamam. Ağa narxı neçə som deymiz bunu? Narxı 60 aytib turibmiz, 58 bo'lsa beramiz. Betadi yani. Bo'ladi 10 yer ağa. 55 etsek neçə oladi ağa? Yo'q, 55 ala. Bo'lmadi. Eng? 55. B paketdan bu 60 dan kam bermin debdilar bu. Kelishaverik ağa. Nalichi pul bo'lsin? Ya 58 normalniy shu. Nalichi pul bo'laversin ağa? 55. İşte Yo'q, ellara to'g'rilashib bo'lmaydi lekin. Tamam yaxshi. 57 bo'ladimi ağa? Men uchun 1 million so'm. Shu kanalning adini aytib keladilar. Telefon nomerini. Kelsinlar bo'ldi, 57 bo'lsa 57. 57. İşte. Tamam, berdik. Tamam. Telefon nomer? 99 455 72 00. Telefon aytaverasizlar. Yetar yetmasına qarashib bilamiz qang? Bir ay. Hisob. Tamam. Telefon aytaverasizlar. Egalardan zo'ridan sizlarga style variant. Telefon aytib kelishib olaverasizlar.